Asal paydo bo'lgandan, aniqrog'i uni nimaligini bilishgandan buyon eng foydali va kerakli mahsulot sanaladi. Uni har mamlakatda har xil yetishtirishadi. Masalan, O'rta Osiyoliklar maxsus arilardan olishsa, yana qaysidir xalqlar ularni yovvoyi asalarlardan olishadi. Turfa olamning bugungi videoroligi ana shunday yovvoyi arilardan asalni tortib oluvchilar, ya'ni asal yig'uvchilar haqida bo'ladi. Nepalda asalni yovvoyi asalarlardan olishadi. Ammo buning uchun ma'lum darajada asal yig'uvchilar ter to'kishi kerak. Bu degani, ular qariyb 100 metr balandlikka tikka qoyalarga ko'tarilib, ari uyalaridan asalni olib tushishlari kerak demakdir. Statistik ma'lumotlarga qaraganda har yili bu jarayonda, ya'ni asal yig'ishda kamida 11 kishi olamdan o'tarkan. Ularning ko'pchiligi yosh, tajribasiz asal yig'uvchilar bo'lib, ular tog'dagi arilar uyiga yaqinlashganda ularning hujumiga dosh bera olmay, o'zini pastga tashlashar ekan. To'g'ri, bu tentaklik aridan qochib 100 metr pastga qulash, ammo bir gala arining bir vaqtning o'zida hujumi ham baribir o'limga olib keladi. Endi eng keraklisini aytamiz. Yig'ilgan asallar eng qimmat asallar sifatida eksport qilinar ekan. Buni siz kabi biz ham bilmagandik. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, tog'dagi yovvoyi asalarlarning asali eng foydali, shuningdek, ushbu mahsulotning boshqalaridan, ya'ni oddiylaridan kaloriyasi bilan farq qilar ekan.